Do'stlar, mana men bugun kimdan topinglarchi? Mr. Beast'dan qochaman. Mr. Beast'ni tanimagan odam bo'lmasa kerak, qani yozib ketinglar. Bu mo'ylovli amakini taniysizlarmi yo'qmi Mr. Beast'ni? Bu YouTube'da juda ham ko'p obunachilari bor bo'lgan, zo'r kontentlar qiladigan brat. Bu xuddi Omonxonga o'xshagan kontentlar qiladi. Omonxon taniysizlarmi? Xo'p, gap kamaytiramiz, boshladik bo'lmasam. Biz Mr. Beast'ni qamoqxonasidan qochamiz. Play'da bosamiz. Easy, ketdik, go. Mana men do'stlar, men ustimdagi kiyimni qaranglar. Menga Mr. Beast'ni shoularda ishtirokchilarga kiygizadigan o'sha kiyimlardan qilibdi. Manaki Best Games zo'r o'yinchi deb yozib qo'yibdi. Meni zo'r o'yinchiligimni bilgandek qaranglar. Bu orqamdan Mr. Beast o'zi kelyapti. Mr. Beast aka, qalaysiz? Mr. Beast aka. Eshitmadi gapimni. Men ham sizga o'xshagan mashhur bo'lib, o'zingiz meni chaqiradigan bo'lasiz. Abuka deb. Hop, biz boshladik o'yinni. Hop, o'yinga kirishim bilan onlayn turgan obunachilarimdan ikkitasi darhol kirdi, Sarvarbek va Xadichaxon. Ketdik, go. Men bilan birga o'ynaysizlarmi? Ketdik. Chiqa olmayapman. Ha, chiqdim. Ketdik, go. Panjarani ochamiz, ketdik. Go. Qaranglar, pullar sochilyapti, ko'rasizlarmi? Nimaga deganda Mr. Beast g'oliblarga juda katta pul tikadi. G'olib bo'lganga juda katta pul beradi. Ochildi. Bo'ldi, ketdik, go. Hadicha 2-o'rinda ketmoqda. Sarvarbek 3-o'rinda. Sarvarbek yaxshi orqada qolib ketdi. Bo'pti. Biz axirda endi o'zimiz ketaveramiz. Oh my god, domboqqina semizgina kalmar o'yinidagi soqchi. Go. Bu yo'llar boshqacha ekan. Yo'q, men shu yerdan chiqib keldim aytgancha. Yo'lim bu tomonga. Adashibman. Ketdik, go. Chiqib oldik. Yaxshi. Mana do'stlar, bizda zo'r pistoletmi nima dedi, o'shalarni sotmoqchi bo'lyapti. Afsuski Robux'im yo'q. Men shunday ketaveraman. Ketdik. Yaxshi. Pastga tushib oldik. Oh my god, pullarni sochilib yotishini qaranglar. Oh my god, meni Mr. Beast ko'rib qoldi-ku. Mr. Beast yurishini qaranglar. Barriga o'xshab semirib ketibdi. Brat, tirjagan holda men tutib oldim. Xo'p, mayli, nima bo'lsa bo'ldi. Men tezda borib knopkani bosaman va Mr. Beastdan qochaman yana. Knopkani bosamiz, bo'ldi, bosdik. Ketdik, go. Tepaga chiqamiz. Tezroq. Hop, yaxshi. Tepadan sochilayotgan pullarni ko'ryapsizlarmi? Mr. Beastdan qocha olgan bolaga shunaqa ko'p pullar mukofot qilib berilar ekan. Madina qo'shilibdi yana. Madina va Xadicha. Bugun men nuqul qizlar bilan birga o'ynaydigan kunim ekan shekilli. Ketdik, go. Farqi yo'q, birga o'ynasak o'ynaveramiz. Faqat orqada qolib ketishadi, ular menga o'xshab oxirgi bosqichga bora olmaydi, negadir bilmayman. Xadicha yo'ldan qoch. Ketdik, go. Yaxshi. Ketdik. Pastga sakraymiz. Bu yerda nima bor? Hech nima yo'q ekan. Ichi ko'rinar ekan. Yaqinroq turaychi. Yo'q, ko'rinmadi. Ketdik, go. Wow, mana buni qaranglar. Nima edi? Mana shu tishlari o'tkir monster ismi. Huzur kechirasiz. Oh my god, sasiyotdi. Belkrayni olamiz. Ketdik, kovlaymiz. Tap. Bam. Uyda ham shunaqa ishlarni qilib turasizlarmi? Belkurayni qo'llaringga olib, hamma ko'p qavatli uylarda turadimi? Hop, aytdik, men hovlili uyda turaman. Men o'tlarni o'raman, yerlarni tekislab, shunaqa uyda hovlida ishlarni ham qilib yuraman. Ketdik, go, tepaga chiqamiz. Oh my god, yura qolinglar. Jenny, qoch, brat. Qoch. O'zingdan bo'ldi, yo'lda to'smasing kerak. Ketdik, go. Madina, meni oldinga o'tib ketishga qanday hadding sodi? Baxir, men birinchi o'rinda ketishim kerak. Yetib kellaring, kelalasizlarmi? Yetib kela olmaysizlar. Aytdim, bo'pti, ketdim. Zo'r bo'lsalaring yetib olinglar. Kim men bilan oxirigacha bora oladi? Kim oxirigacha bora olsa, men bilan o'ynab ko'ringlar. Go. Hoppa. Mana ketyapmiz. Lava kelyapti, chaproq o'tib olamiz. Lava tushib ketdi. Ketdik, go. Biz mana shu yo'lakdan yurib, o'ngroqqa chiqib olishimiz kerak bo'ladi. Chiqib oldik. Yaxshi. Mana yana bitta lavani o'tkazib olamiz. Ketdik. Xo'p. Voy, Venommi?
Orqada kelyapti, ana Sarvarbek kelyapti, yana kimlar ham kelyapti. Kelo tezroq. Madinka. Madina. Shunaqa qo'shiq bo'lardi. Kim bu sakratgan? Mr. Beast meni ko'rib qoldi. Mr. Beast ko'rib qoldi. Meni dastaga tushirishim kerak. Qochishim kerak. Hop, Mr. Beast oldimdan chiqib qolmasa bo'ldi. Oh no. Oh yo'q, yana tirjagan o'sha Mr. Beast meni tutib oldi-ku. Ha, lekin men har holda dastagini bosishga ulgurdim. Endi men shunchaki undan qochsam bo'ldi. Unga qarab yuguraman va chaproqqa ketaman. Ketdi. Go. Zinadan chiqib olishim kerak. U zinaga chiqa olmaydi. Hoppa. Mana aytganimdek chiqa olmay qoldi. Yaxshi. Hop, ketdi. Go. Bu kim bo'ldi? Oldimda. Tanimayman buni men. Qoch yo'limdan. Men faqat obunachilarim bilan o'ynayman. Go, ketdik. Obunachilarim Druziya bo'lganlar, o'shalar bilan. Dastani bosamiz, ketdik. Bizni lift tepaga ko'tarmoqda. Aniqrog'i meni ko'tarmoqda. Bizni deb sizlarni ham qo'shib aytayman. Axir o'yinni birga o'ynayapmiz, to'g'rimi? Hop. Yaxshi, Mr. Beastdan qochdik. Hali to'liq qochmadik. Mana bu yerda bizga bizga tezlikni oshiruvchi sharbat berdi. Yaxshi, ketdi. Hoppa! Malach. Voy. Mana bu yo'llarni qaranglar qanaqa. Voy. Kichkina bo'lib qolganga o'xshayman ekan. Mana ko'rlang, chiqib ketdi. O'sha sharbatni zararli narsalar chiqib ketdi. Lekin sizlar energetik ichsanglar, bunaqa zarari chiqib ketmaydi. Tananglarda qolib ketadi. Energetik ichmanglar, xo'pmi? O'zlaringning energiyalaring yetib ortadi. Oddiy suv ichsalaring ham chaqqon bo'lib ketaverasizlar-ku. Sizlarga energetik kerak emas. Hoppa, yaxshi. Energetikni kuchdan qolgan anaqa chollar ichadi, bor-ku. Sizlar ichmanglar, xo'pmi? Agar rostdan meni yaxshi ko'rsanglar, energetik bugundan boshlab ichmanglar umuman, xo'pmi? Kim umuman energetik ichmagan, kim energetik vobshe ichmayman degan, yozib ketinglar kommentariyga. Ketdik. Go. Buni bosamiz. Yaxshi. Buni bosamiz. Ketdik. Narvonchik. Ketdik. Narvonni oldik, narvonni. Sig'may qoldim-ku. Mr. Beast. Best Games. Eng zo'r Best Games men bo'laman. Yo'q, Games degani nima deydi? Zo'r o'yinlar degani-ku, to'g'rimi? Best Gamer bo'lish kerak edi. Ha, adashibman do'stlar. Men Best Gamer bo'laman. Tushunarlimi? Ketdik. Go. Voy. Shamol. Shamolga qarshi yugurish qiyin. Tushib ketaman. Yo'q. Sakrab boray. Sakrab borganim yaxshi ekan. Sakraganimda uchira olmayapti. Hop, o'tib oldim. Yaxshi. Ketdik. Do'stlar, aytganimdek obunachilarim men bilan hattoki o'yinning yarmigacha ham yetib kela olishmadi. Mayli, nima ham derdik. Omadini bersin. Nayzaga qadalib qoldim. Sarvarchik shu yerda. Sarvarchik cho'tdi ekan. Hop. Yaxshi. Ketdik, go chiqib oldik. Hoppa. Yana chiqib oldim mana. Ketdik. Hop, Sarvarchik yetib kelyapti. Sarvarchik yaxshi o'ynayapti shekilli. Do'stlar, mana bu yerda qizil rangli dastak bor. Buni burashimiz kerak. Buraganimizda o tepadagi issiq qaynoq bug'lardan biri o'chadi. Mana. Ko'rdlaring? Ana bittasi o'chdi. Ketdik. Go. Tushib ketishimiz qoldi. Ikkinchisi esa mana bu Sarvarbek ketayotgan tomonda ekan. Sarvarbek. Ketdi. Go. Buni aylantiramiz. Oh my god. Tushib ketaman hozir. Yaxshi. Mana ikkitasini o'chirdik. Endi uchinchisiga navbat. Hoppa. Mana, qaranglar. Bitta bug' turibdi. Hozir buni burayman. O'chadi. U ham o'chdi, ko'rdinglarmi? Ana shu bizning missiyamizning bir qismi edi. Ketdik. Go. O'tib oldik. Mana bunga chiqamiz. Bu yoqqa o'tamiz. Bu yoqqa kelamiz. Ketdik. Yana mana. Ketdik. Go. Boramiz. Hop, bunga minamiz. Hop, bu yoqqa o'tamiz. Yaxshi. Xo'p, do'stlar, yozgi ta'til kanikul qanaqa o'tyapti? Yaxshimi ish qilib, yo faqat
kompyuterni oldida o'tiribsizlarmi? Ko'chaga chiqib ham futbolda o'ynab turibsizlarmi? Har xil oromgohlarga borib turibsizlarmi? Qatlargadir sayohatlarga borib turibsizlarmi? Kattalarning nazorati ostida qanaqadir cho'milishlarga borib turibsizlarmi? Xavfsiz bo'lgan joylarga albatta. Voy. Ventilyator meni ko'tardi va men teshikka tushdim. Teshikka. Bayra. Keyinchi Oh no, Mr. Beast o'zi oshpaz ekan bu yerda. Mr. Beast, mana hozir u men bilan urushish kerak, lekin men oldin pistoletni olishim kerak. Mana ustiga chiqib o'taman. Mr. Beast bu yerdan o'tolmasa kerak osolikcha. O'tib oldi. Mana. Bo'ldi, tamom. Mr. Beast uxlatdik. Ketdik. Qo'limdagi nima deydi? Pushkani ko'ryapsizlarmi? Pushka deydi buni. Pushkani ko'ryapsizlarmi? Qani yo'limizni ko'raylikchi. Ana, dumalab ketdim, uchib ketdim. Voy. Yaxshi. Ketdik, yo'lda davom ettiramiz. Tepada narvonga chiqaylik qani. Bizni nima kutayotgan ekan? Menga qiziq joy aytaymi nima? Mr. Beast bilan oxirida boss Mr. Beast qanaqa ekan a? O'sha bilan jang qilmoqchiman-da. Qanaqa bo'lar ekan o'sha bilan jang qilish? Menga shu juda ham qiziq. Oh my god, lazer. Oy yo'q, lazerga tegib ketdim. Lazer meni kesib tashladi. Hop. Hozir biz bundan o'tib ketamiz. Mana o'tib oldim bittasidan. O'tib oldim yana. Tegib ketdi-ku menga. Yo'q. Shu safar o'tishim kerak. Ketdim men. Hop. Yaxshi tegmadi. Ketaveramiz. Tegmadi. Oxirgisi tegmadi. Yaxshi. Mana do'stlar o'tib oldik. Lazerlardan ham o'tib oldik. Endi qayerga kelamiz? Hop, bu yerdan o'tishimiz kerak, lekin sakrab o'ta olmaymiz. Bizga ko'prik kerak bo'ladi. Vaqtinchalik ko'prik qo'yib turmasak bo'lmaydi. Balki tepada mana ko'priklar bor ekan. Buni bitta bosib qo'yamiz. Hop, ko'prik. Ko'prikni olamiz, pastga sakraymiz. Qo'yamiz. Bu yerdan chiqamiz. Yaxshi, endi bu yerga kelib, yana bitta ko'prikni olamiz. Oldik, pastga sakraymiz. Ko'prikni ustidan yurib o'tib, ikkinchi ko'prikni qo'yamiz. Ana qo'ydik. Endi uchinchi ko'prikni olib kelamiz. Mana shu ko'prikni o'zini olib qo'ya qoldim. Mana bu yerga kelaman. Bu yoqqa bitta qo'yaman. Bo'ldi do'stlar. O'tib ketdik mana. Oh my god. Mr. Beast'imcha katta boshi. Mana Mr. Beast. Mr. Beast'ni qo'llariga otishim kerak ekan. Qo'ldagi avtomatga otishim kerak. Boshiga otganimdan foyda yo'q ekan. Qaranglar, ko'ryapsizlarmi? Avtomatini otib tashlashimiz kerak bo'ladi. Voy, sakrab qolmasak bizga o'q tegadi. Mana. Qo'lidagi nima deydi? O'qotar qurollarni portlatdi bittasini mana. Hop, sakrab qoldim, o'q tegmadi. Yana bittasi qoldi. Mana. Do'stlar, bo'ldi. Ishimiz bitta. Mr. Beast'ning boshini yo'q qildik. Xo'p, keyingi etap nima ekan? Sarvarbek oxirigacha kelibdi men bilan. Sarvarbek ham yengib olishini kutamiz. Davay. Bu yengib olsinchi, keyin ko'ramiz. Bo'ldi, ishi bitta menimcha. Sarvarchi, ketdik, mashinaga minasanmi? Ketdik, go. Kevatdi. Mashinaga mindik. Endi ketdik. Yo'lda davom ettiramiz. Birga ketamiz.
Bizni mashina qayga eltsa, o'sha yoqqacha birga boramiz. Manzil bizni qayga yetkazadi bilmaymiz, lekin biz bu o'yinda birga o'ynadik. Endi oxirigacha ham birga boramiz. Tushdim mana. Endi tushdik, ketdik go. Yo'lim shu yerda. Magic carpet, sehrli gilam bizga kerak emas, radio bizga kerak emas. Voy, mana bu qaranglar. Voy, cho'chqacha. Olovli, qo'rqinchli, buni qaranglar. Ketdik. Go. Tepaga. Men saravarchini kutib tursam-ku, u bo'lsa mendan oldinga o'tib ketmoqchi bo'lyapti. Oh my god. Tushib ketdim. Oh no, tushib ketdim-ku. Qaytadan. Buni hisob qo'yaylik, qurolimiz bizga hozircha kerak yo'q. Sakrashga xalaqit beryapti. Hoppa, chiqib oldim. Endi bunisiga, keyingisiga o'taman. Oyoq osti o'ralashmay tursa-da, shu boru. Mana bo'ldi. Yaxshi. Bu aka baribir birinchi. Vertolyotga mindi mana. Sarvarchik ulgura olmay qoldim biratishga. Ustimga o'tirib oldim. Qolib ketdi orqada. Xo'p, do'stlar. Barcha kanallarga agar obuna bo'lib qo'ysalaring, hamma kanallarga qo'yilgan videolarimni tomosha qilishlaring mumkin bo'ladi. Sizlarga tavsiyam barcha kanallarga obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr.